Встречающие пригородный электропоезд с сообщением. Kelishyaptim, telefon qildinglarmi, xabarlashdinglarmi? 15 minutda kelamiz deyishyotdi hozir. 15 minutda kelsa ulgurishmaydi-ku, kecha qolamiz-ku. Xonim, men telefon ko'tarib, 20 marta qildim senga. Keldik-ku mana. Kech qolamiz hozir. Yuri, hamma keldi hozir. Beshtamiz ketdik. Ketishmoqda. Qo'yganlar qani? Yo'q, hech kim. Biz vohima bilan ertalabdan kelyapmiz, uyquni buzib olib. Bo'ldi, eng birinchi kelganmiz ekanmiz. Tamom, bo'ldi, saman. Ketdik, dam Ulgurmayapmiz. 10 minut qoldi. Qolganlar yo'q hali. Ana Rizo keldi. Shohrux bilan Mo'da uxlab qolibdi. Telefon o'chib beryaptimi? Umuman ko'tarmaydi telefonni. Telefon qildim, hech qaysi ko'tarmaydi. Ustozdan lekin gap eshitishadi-da. Qanaqa borishadi endi? Bilmasam bir gap Bitta bo'lar. o'yinga ketdik, o'zi kech qolamiz. Yuringlar. Ketdi, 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 yuringlar. Nima qilyapsizlar, turlaring? Voy, voy, jinnimisanlar, kech qolamiz.